Yemlangan buqalardan ko'rsatib o'tamiz. Marhamat, videolarimizda like bilan akela boshlanglar. Sizlarga zo'r-zo'r ajoyib-ajoyib videolarni doim chiqarib kelamiz. Sog'ingiz aziz etmas. Rahmat, saray xudodan tinchmi? Mana Jon Dorus kanaliga ham o'tib obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Bir donadan like tugmasini bosinglar. Jasur akam kanallarga. Bizda chiqmagan videolar uchida ham bo'ladi. Assalomu alaykum aziz YouTube ishqibozlari va kanalimiz obunachilari. Buxoro viloyati Jondor tumanining Yakshanba mol bozoridan sizlarga yemlangan buqalarni ko'rsatib o'tamiz. Marhamat, like tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Qanchagacha berasiz? 15 bo'lsa bo'ladi. Har birini? Birinchisini. Boshqasi ekan. 5 bo'lsa baraka bor deb o'tirgan ekanlar. Bunu kimdan ekan? Qoralini necha pullardan ekan? 1 million savdo qilgan. Sizni bilmaymi? 11 million savdo qilgan ekan mana shu qoraga. Inter million aytilar. Kimdan ekan aka bular? Ha, bu qora kimdan ekan? Nechi pul? 18 million. 18 million. Nechi yoshlar? 3dan. 1.5 yoshlar? 1.5 yoshlar. Bozor nechi pul savdo qildi? 15. 15.5 bozor savdo qildi demak. Men suyiban berasiz to'qat savlarga. Taroz boshida. Kichik shahar bo'ldi. Telefon raqam qoldiramizmi? Shart emas, ha? Mana qo'ydim. Buni kimdan ekan? Mana yemlangan buqalarimizni 14 millionga, 14 millionga sotilgandan ekan mana bu. Assalomu alaykum. Bu kimdan ekan akalar? Xonobozorda. Nechi pul ekan aka? 14 million. 14. Bozor nechi pul savdo qildi? 13 dona. 13 dan past so'radilar demak. Telefon raqam qoldiramizmi? So'y bo'laman deganlarga, boqaman deganlarga. Ayyo. Mayli tog'ajon, bozoringizni bersin. Nechi pul ekan bu? Assalomu alaykum, yaxshisiz. 13. 13 aytilyapti. O'zini ham olay video, o'zini ham. O'zini ham olay, bu yonga qara. Bozor nechi pul savdo qildi buni? 11.5 bozor savdo qilibdi. Shau bermanglar da sekin. Buni 3. Telefon raqam qoldirmaymiz ha bunga. Shu yerda sotamiz dedilar aka ukalarim, mana marhamat. Bu kimdan ekan? Ketingan yo'ling. Aka qandaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamang. Bu kimdan ekan? Olimboy. Olim chiqqan bering. Ha. Nechi pul ekan aka bu? 12 deymiz. 12 so'm olik. 12 million aytdi. Bozor nechi pul savdo qildi bunga? 10 million. 10 million bozor pul so'ragan demak. Sağ ol. Neç pullar ne gene kabul? 11 milyon. 11 milyon ha? Neç yaşar mı? 1 yaşar, 3 aylık. Bozor neç bir sağda kaldı? 9. 9 bozor sağda kaldı. Telefon rakam kaldıramız mı? Yok. Neç pullar gene kabul? 9. 9 milyon aitli yaptım ona.
9 milyon aytilyapti. Bozor nechi pul savdo qildi? Bozor nechi? Savdosi nechi pul? 8 million bo'ldi. 8 million bo'ldi savdosi. Telefon raqam qoldiramizmi? Telefon raqam qoldiramiz. Ayting. 303lik. 317. 25-25. Bunus nechi pul ekan tog'a? 8.5. Savdosi qanchaga chiqdi? 77 bo'lib savdosi. Mana. Nechi pul ekan akaba? 11 deyapman. 11 million. Yaxshi. Bozor nechi pul savdo qilyapti? 9 million bozor savdo qilayotgan ekan mana shunga mana. Nechi pullar ekan aka bular? Aka nechi pullar ekan bular? Nechi pullar ekan? 9.5 dan. Bir joyga nechi pul savdo chiqdi? Nechi? Oxirgi savdosi? 8.5 savdo. U mayda 8.5 savdo bo'libdi. Bunisichi? 83. 83. Telefon raqam qoldiramizmi bularga? Yo'q, ha, shu yerda sotasiz. Mayli, to'g'ri. Nechi pul ekan tog'a? 9.5. 9.5 deysizmi? Ha. 9.5 aytilyapti. Nechi pul ekan aka bu qora? Assalomu alaykum. 9. 9. 1 yoshar to'ldirganmi? Bozor nechi pul savdo qilyapti? 8. Savdo qilayotgan ekan mana. Nechi pul ekan aka bu? Ha? 8. Savdosi qanchaga chiqdi buni? 72 savdosi chiqqan deyman. Nechi pul ekan tog'a bu? 7.5. Savdosi qanchaga chiqdi? Savdosi qanchaga chiqdi buni? 10 ta, 10 ta, 7 ta. 7 gacha bozor pul berayotgan ekan mana shunga.